Ismim Dilzoda. Sizga kim deb murojaat qilsam bo'ladi? Ismingiz? Shahzoda. Ha. Nima muammo bilan keldingiz biz oldimizga? Mana bunaqa zo'r qilib bering. Mana, ko'rdingizmi? Biz telefonga, rasmlarga qarab ish qilmaymiz и natijani sizga oldindan va'da bermaymiz. Sochimni kuydirib, bitta joyga tiqib qo'yishingiz ham mumkinmi shunda? Yo'q. Ha. Biz sizga идеальный, chiroyli цвет qilib beramiz. Qanaqa u цвет? Qanaqa bo'ladi sochim? Bitganda masalan, oldinda? ko'rasiz. Oldindan aytib Bitganda u syurpriz bu menga. Да, shunaqaroq. Boringmi? Qildirmayman unda sizga. Boring, yoqmadingiz menga. Bo'pti, xo'p. Murojaat qilsam bo'ladi? Qayerga murojaat qilsangiz bo'ladi? Sizga. Menga? Menga murojaat qilmoqchimisiz? Следующий, chopildi. Boringlar. Shahzoda, ho'p, bizani oldimizga nima muammo bilan keldingiz? Sochingizni o'zingizga nimasi yoqmayapti? Sochim qanaqadir jonsiz, kuyib ketgan. Qattiqdek tuyulyapti-da. Rangi ham yoqmayapti. Rangi Bunaqa. o'zingizga ham tushmagan, Sarg'ayib a? ketgan. O'zim qop-qora qizman. Rang sochim sap-sariq. Yoqmayapti. Shuni menga tushadigan, lekin och bo'lsin. Och bo'lsin. Bo'ldi, harakat qilamiz. O'zingizga, qoshingizga, ko'zingizga tushadigan такой теплый rang chiqaramiz. Ha, bo'ldi, ish boshlaysiz a уже. Boring. Yoqmadingiz menga. Boshqa kim? Qanaqadir o'zimga tushmayotgandek bo'lyapti. Men hozir qarayapman, qop-qoramanda o'zim mana qorayib ketyapman. И sochimni yanada ham mani qop-qora qilib ko'rsatyapti. Menga och rang chiqarib bering, o'zimga tushadigan. Mana bitta telefonda mana ko'rsataman hozir sizga. Mana bunaqa zo'r, идеальный результат olaman. O'zingizga uncha tushmaydi. Sochimni qo'yib yubora olasizmi? Sochimni ushlamasdan gapiring. Man tityapsiz, nimadir topdingizmi? Yo'q, chunki sochingizni bo'yaganimizdan keyin sochingiz ko'taradimi, yo'qmi, bilmaymiz uni. Shuning uchun Ha, kim biladi siz bilmasangiz? Sochingiz chiqqandan keyin aytamizda uni. Ha, chiqqandan keyin. Natijasini. Ha, chiqqandan keyin po'qini chiqarib qo'ysangiz sochimni. Keyin aytasiz nima, dardingizni aytasizmi menga yo nima? Boring, yoqmadingiz, boring. Man koloristman, professional koloristman. Xo'p, qayerdan bilaman man siz kolorist, professionalmisiz yo'qmi? Man shunaqa sizga Xuddi fol ochishim kerak. Man sizga shunaqa цвет qilib beraman. И o'sha цвет dan boshqasiga chiqa olmaysiz. Qanaqa цвет qilib berasiz menga? Bitganda ko'rasiz. Bitganda ko'raman. Ha? Ungacha ko'ttimdan fol ochib o'tiramanman. Да, Nima o'tirasiz, bo'lyapti, kofe mana bunaqa ichasiz, choy ichasiz. Yoqmadingiz, O'zingizga boring. Mani siz gaplashasiz. xavotirga solyapsiz. Man qo'rquvga solyapsiz. Garantiya yo'q. Oldindan nima qilishingizni bilmaysiz. G'alati ekansiz siz.